Assalomu alaykumizni kuzatuvchilarimiz hamda tomoshabinlarimiz. Bugun farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi Farg'ona viloyatining Quva tumanida mehmon. Bugun mana shuna Fazliya xonadonida musofir yurgan Zorjon akamiz nomlaridan qizlarini hamda ota-onalarini qutlash maqsadida xonadonga keldik. Bugun Zorjon akamning farzandlari Husniyaxonni Shukrona kunlari baholasa to'g'ri gapirmi? Ismi Husniyaxona? Husniyda? Zorjon akam farzandlari Husniyaxonni bugun chiroyli Shukrona kunlari. Shukrona kunlarida otalari bilan birgalikda onalariga, yaqinlariga quvonch ulashishlik bizga nasib qildi. Demak, xonadonga ketdik. Onam yolları gördün. Sizlerimle oynayıp yürüyen I'm
Rahman yaxşı mısınız? Rahman aka. Ahvalınız yaxşı mı? Gürçe Rahman ona, Qodirjon tog'a. Bugün sizni mana shunday faizli xonadoningizda jajji qizaloq Husnida xonim shukrona kunlari bahona farzandingizdan so'ngchilik quchoq loyihasining ijodkorlari mehmon bo'lib turganligidan sizlarni yaxshi ko'radigan sizlar uchun doim borlarni berishga tayyor bo'lgan musofirdek o'g'lingiz Zohirjon ekan bugun onajon sizni kechalar bedor turib aytgan allangizga mehr to'la bergan ohistingizga tog'omdan esa Zohirjon ekan bir gap aytdilarki men xudodan bir narsa so'rardim men hozir aytgan qo'shig'im akamni so'zlari edi men yuziga kirganda ham baralla bor ovozim bilan sekinmas bor ovozim bilan men otamdan boyman chunki meni otam bor yuzga kirgan degan so'zlarni aytib yurish xohlayman deb bugun mana shu qo'shiqni mendan iltimos qilgan edilar. Davlatim otam shunaqa insonlarki borsangiz ko'rasiz. Biz yeganda yemay yedirgan, biz kiyganda kiymay kiyizgan, biz orom olib yotganimizda erta tongdan xalq xizmatini qilgan mehnatkash inson. Men doim ota-onamdan kuch olib kelganman. Ota-onamdan motivatsiya olganman. Bir narsani xohlar edim, yuzga kirishganda ham ota-onamdan kuchlarni olib yurishni, bulan duolarni olib yurishni xohlaymiz. Niyat qilib yuraman deb bugun akam yaxshi niyatlar ila tog'ajon, men sizga Ka'batullohning simosini yubordilar. Inshaalloh yana yilga birgalikda hajlarga o'zlari olib borib ikkalaylan. Shu 2 yilkalarda aylantirib, shu duolarni olib yurish niyatlari bor ekan. Bugun sizga mana shu kelasini olib qolasiz. Kelasini olib qoling. Ka'batullohni yubor tog'ajon, mana qabul qilasiz. Rahmat. Qur'oni Karim jamlanmalari va hammasi siz uchun tagida jaynamozlari Qur'oni Karimimiz tagida yana kitoblar bor qo'shimcha. Mana shuncha kitoblar bilan birgalikda mana shu go'zallik siz uchun Xudo xolasi yana yiliga o'zlariga borishlik, mana shu darvozalardan oppoq libosda kirishlik nasib qilsin. Onajon siz uchun esa duo go'yim onam. Vujudida o'zi bilan olib yurib 9 oy qaro sochlari oqarib husnidan berib chiroy. To'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim xoyna-xoy. Onam bizni dard yutib tuqqaningizga rahmat. Otam bizni g'am chekib boqqaningizga rahmat. Bugun men faqat mana shu Husnidaxon bahona sizlarga rahmat aytganim keldim farzandingiz. Onajon mana shu guldasta ham sizga hamda niyat qilib mana ustoz jaynamozni ham sizga sovg'a qil akam yubordi. Mana shuni qabul qilasiz. Kutganmi deylar, kutmaganmi deylar? Ha, kutdik, rahmat. Rahmat. Uzoq bo'lsin. Husnidaxon keladi deydi. Dadangizni bugun sizga qilgan e'tiborlardan xursandmisiz? Qanchalik yaxshi ko'rasiz dadangizni? Gapiring. Ko'p. Ekranga qarab gapiring. Ko'p gapiring, ko'p sog'inaman. Dadangizga nima deya olasiz? Dadamga rahmat. Shunchalik qilib berganiga o'zi ham kelganda yaxshi bo'lasiz. O'zim yo'qdi-ya to'xta bu. Xudo xohlasa dadangizni ham olib kelamiz. Baholis o'zlari keladilar. Mana hozir alam qada turib bilan bering ana dadangiz bilasizmi dadangiz qachondan beri kutadilarki bu kunni mana jajji asal qizimni tug'ilgan kuni deb Zohirjon aka rahmat niyatni bildiring aka tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin katta qiz bo'ling rahmat o'zingizdan yuzlarga kiring vay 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 hojilarga borish kerak nasib bo'lsa ilohim katta bo'lsa olib boramiz vay dadajon sizni yaxshi ko'raman deb bitta ayting sizni yaxshi ko'raman dedi qattiqroq ayting qattiqroq yaxshi ko'raman aka qarang qanday baxtlisiz akajon sizni ham kelsin kelinglar aka endi sizni navbatingiz farzand niyatini eshitdingiz tog'omlarga dilingizni aytadigan so'zingiz bo'lsa assalomu alaykum vaalaykum assalom yaxshimisan tuzukmisan rahmat bolam aka sizni yaxshi ko'raman sizni yaxshi ko'raman deb bitta ayting aka sizlarni juda juda yaxshi ko'raman
Minem tanjonin sağ olsun, yigit boshing egilmasin, mahalla ko'y oldida. Do'st tushman oldida. Yuzing yorug' bo'lib, tezroq kelgin bolalaringni oldiga. Bugungi bu yoshlar hammasi quvonch yoshlarida, tog'ajon, bu g'amnoshi quvonch yoshlar. Sizga siz uchun bugun dadangizning go'zal sovg'alari o'zingiz bilan teng mana shu katta ayiqchani qabul qilasiz. Bitta qarsa chop qo'yinglar qizlar. Sharlarni ham bering. Hammasini bering. Mana sharlar ham hammasi bugun Xusnidaxon siz uchun dadangiz sovg'alar. Ikki Hasan Husanga esa katta bo'lishganda harbiy bo'lishadi, dadalar avtomat beradilar. Mana. Oling. Xursandmisizlar? Xusnidaxon uchun biz maxsus tort tayyorlab keldik. Mana shu tortni birgalikda tabriklaymiz deb turasizlar, bo'ptimi? Ha, shamni yoqib qo'yamiz. Xo'pmi? Xusnidaxon keling yaqinroq. Yaqinroq o'tiring. Qizlar hammamiz tabriklaymiz deymiz. Qani? Tabriklaymiz. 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 Xo'p, ichiga Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Malades. Ana, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Siz baxtiyor ekansiz, sizni mana shunday sizlarni yaxshi ko'radigan dadangiz bor ekanlar. Biz bundan juda ham baxtiyormiz. Hasan Husonlar kelinglarchi. Siz ham singlarimisiz? Keling, Hasan Husonlar kelinglarchi. Qani? Uchalarimi? Opangizga nima deya olasiz? Tug'ilgan kuningiz. Tabriklayman deb qo'ying. Tabriklayman. Sizchi? Men ham tabriklayman. Iloyim katta bo'lganda mana shu opalarni doim e'zozlab yuradigan o'g'ilonlar bo'linglar. Tog'ajon, bugun sizni duoingiz olishim nasib qildi-da bizga. Bitta duo qiling. Keling, mashina olib turinglar. Ancha qo'yavering, mashina. Mana, ancha. Bitta duo qiling, tog'a. Ana ilohim. Qilgan ishlaringiz unumli bo'lsin. Amin. Qayerga borsangizlaringiz ham ishlaringiz ilgari qilsin. Amin. Xudoya yo'llaringizga, rizqlaringizga Xudo baraka bersin. Mana shunday yoshlarda xursand qilib, mana shunday xonadonlarga hayz bag'ishlaganlaringiz uchun sizlarga mindan-ming rahmat. Ota-onalaringiz baxtiga sog'-salomat bo'linglar. Ularni ham sizlar ham barchalaring farzandlik burchini ado etib yurishlik sizlarga ham nasib ro'za aylasin. Nimaki qilgan bo'lsalaringiz, nimaki talab maqsadlaringiz bo'lsa, Alloh bersin sizlarga ham. Amin. Xudoya Xudovondan hech qachon shikast ko'rmanglar. Amin. Qayerga borsalaringiz ham yorug' yuz bilan borib, shunday xonadonlarda faizli qilganlaringiz uchun sizga Alloh doimo qo'llab-quvvatlasin, sog'-salomat bo'linglar. Alloh akbar. Bugun sizlarni yigit boshsiz hech qachon egilmasin. Amin onajon. Yorug'siz bo'lmasin. Amin. Allohim har bandani ziyoda qilsin. Amin. Bola chaqalarining baxtiga sog'-salomat ota-onalaringa hamroh bo'lib o'ynab yuringlar. Allohu akbar. Bugun sizlarni qalbingizga ozginagina quvonch ulashgan bo'lsam, onajon, men o'zim baxtiyor deb hisoblayman. Ilohim, Husnidaxonning shukronlik kunlari muborak bo'lsin. Katta qiz bo'ling. Rahmat.